o'zbekiston mudofaa vazirligining vatanga xiyonat qilishda ayblanib o'n besh yillik qamoq jazosiga hukm etilgan yuqori martabali sobiq mulozimi oltmish uch yoshli aleksandr makeyev ozod etilgan tafsilotlar bilan hurmat bobojon sayti xabariga ko'ra vazirlikning qurollanish bosh boshqarmasi boshlig'i lavozimida ishlagan umrining o'ttiz sakkiz yilini armiyada xizmat qilib nafaqaga chiqqan polkovnik makeyev o'n birinchi aprel kuni ozod etilgan makeyev ikki ming o'ninchi yilda vatanga xiyonat qilishda ayblanib o'n besh yillik qamoqqa hukm etilgan edi uz nashriga ko'ra o'zbekiston oliy sudi makeyevga belgilangan jazo muddatini qisqartirgan lekin unga qo'yilgan ayblovni olib tashlamagan ikki ming o'ninchi yilning fevralida aleksandr makeyev hibsga olingan edi o'sha yilning avgustida makeyev qatori mudofaa vazirligining yuqori martabali mulozimlari ular orasida ikki general ham bor vatanga xiyonat qilishda ayblanib mahkamaga tortilgandi sud shu generallardan biri va yana ikki zobitni o'zbekiston jinoyat kodeksining bir yuz ellik yettinchi moddasi vatanga xiyonatda aybli deb topgandi u xabariga ko'ra birinchi so'roq paytiyoq aleksandr makiyevga ikki ming ikkinchi yilda u aqshning vest point akademiyasida o'qigan kezlarida josizlikka yollangani va aqsh razvetkasi foydasiga joozlik qilganlikda ayblanayotganini tushuntirilgan polkovnik o'zbekistonning maxfiy bo'lgan harbiy sirlarini amerikalik jozlarga yetkazib turganlikda ayblangan jurnalist sergey gyishkov yaqin manbalarga asoslanib makiyev so'roq payti qiynoqqa solingani haqida yozgan edi qamoq payti makeyev aybsiz ekanini aytib o'zbekistonning avvalgi va hozirgi prezidentiga ozod etilishini so'rab bir nechta marta murojaat etgan ham aleksandr makeyev o'zbekistonning sobiq mudofaa vazirligiga fizik olim qodir g'ulomov rahbarlik qilgan paytda qurollanish boshqarmasiga boshliq etib tayinlangan ikki ming o'ninchi yilda o'zbekiston mudofaa vazirligining bir nechta yuqori martabali mulozimlari ular orasida generallar ham bor aqsh foydasiga jossizlik qilganlikda ayblanib mahkamaga tortilgani ma'lum o'zbekistonning sobiq mudofaa vaziri qodir g'ulomov ustidan ham o'shanda yopiq mahkama jarayoni boshlangani haqida xabar qilingan ammo rasmiylar g'ulomov ustidan ham mahkama jarayoni bo'lganini tasdiqlamagan rad ham etishmagan edi